Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hurmatli tele tomoshabin do'stlar, otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Sog' omonmisizlar? Sizlar bilan yuz ko'rishtirgan Robbimizga shukronalar bo'lsin. Azizler, şükranalikte, kanaatte gap ko'p. Agar bizni tashvishga solayotgan bugungi muammolarimizga bir razm solsak, ota bobolarimiz aytganidek, do'ppini boshdan olib tahlil qilsak, aynan şükranalik va kanaatga borib taqalishini anglaymiz. Qanoatsizlik ko'plab ma'naviy fojialarning ostonasi. Men nega bunday deyotganimni ijodiy guruhimiz tayyorlagan novellani tomosha qilsangizlar tushunib olasizlar deb o'ylayman. Avval ana shu novellani tomosha qilsak. Marhamat. Nimaga suv fazani aytmasdan chaqirtirdingiz-da? Tezroq muddaoga o'ta qoling. Ishga borishim kerak. Ishing kutib turadi. Kecha qo'shnimiz Karim ota yonimga yig'lab chiqdi bechara. Nega uni hovlisini tortib olyapsan? Boylik ko'zingni ko'r qilib, shunchalik zulmkor bo'lib qoldingmi, bolam? Kim o'sa sichqon uyini tortib olayotgan ekan? O'g'li bilan gaplashdim, rozi bo'ldi. Hatto xursand bo'lib ketdi. Yaxshigina narx beryapman. Men uni eski, qulab chaman deb turgan uyga berayotgan narxni hech kim bermaydi. O'g'li ko'ngan bo'lsa ham, cholik kampir yo'q deyapti. Nima ularni norozi qilmoqchimisan? Norozi bo'lsa mendan emas, o'g'lidan norozi bo'lsin. Menga joy kerak bo'ldi. O bekor qilyapsan bola. Qariyalarni norozi qilma. O'g'lini o'zing bilasan. Ichkilik desa o'zini tomdan tashaydi. U ota-onasini emas, ichkilikni o'ylab uyini sotmoqchi. Sen buni bila turib sotib olma axir shu uyni. Bu men emas. Ularning muammosida-da. Men aytgan pulni berdim. Bo'ldi. Voy menga qara. Senga uy kerak bo'lsa, mana uy. Mana joy. Xohlasang, mana shu yerni qaytadan qurib ol. O'zingga moslashtir. Voy, nega birovni norozi bo'lib turgan uyga ko'z olaytirasan, bolam? Nega deysizmi? Dada, bu uyingiz bor yo'g'i 3 sotix. Bu yerga odam orzusidagi uy qurib bo'ladimi? Qo'shini hovlisini bilasiz. Biznikidan 2 barobar katta. U yerga orzu havas bilan uy qursa bo'ladi. Ha, shuncha puling bor ekan. Boshqa yerdan uy ol yoki yer sotib ol. Nima qilasan? Qariyalarni chirqillatib. Qarigan chog'ida uyidan haydab. Ey ona, nimaga tushunmaysizlar? Men boshqa joydan uy olsam, Rustam ota-onasini tashlab ko'chib ketibdi. Deb mahallada gapga qolaman. Yoningizdagi hovlida bo'lsam, bunaqa gap so'zga o'rin qolmaydi. E bo'ldi. Gap tamam. Men pulni berib uyni olib bo'ldim. O'g'li bir haftada bo'shatib beraman dedi. Keyin qurilishni boshlayman. To'g'rimi onasi? Rustam aka. Dadajon bilan oyijon to'g'ri aytishyapti. E. Shu fikringizdan qayting.
Şu hovlida ham tinchgina yaxshi yashayapmiz-ku. Hey, sen o chiravozingni bor kurtkamni olib chiq. İşki kechikapman. Mingillab meni boshimni qotirmanglar. Men o'z bilganimdan qaytmayman. Unda bolam eshit. Agar ularni norozi qilib o'sha uyni olsang, men o'sha uyga qadam bosmayman. Gapim gap. Ey ota. Nima qadam bosmasangiz men o'lib qolamanmi? Voy. O'g'lim. O'zingiz bilasiz. Men o'sha uyni olaman. Dadangga qo'pollik qilma. Men ham odamlarga o'xshab yashashni istayman. Bormasangiz bormay qo'ya qoling. Hay Rustam. Rustam? Hoy bala menga qara. Rustam. Eh, nodon bola. Bitta o'g'limiz deb juda taltaytirib yuborgan ekanmizda onasi. Essiz, essiz. Rustamjon? O'g'lim? Oy. Rustamjon. Oy. Rustamjon? Rustamjon. Uydamisan o'g'lim? Voy, oyjon, assalomu alaykum. Keling. Ulbul yumshingiz bormidi? Chiqib qilib beraymi? Yo'q. Hamma ishlarni qilib berdingiz-ku. Uylarni tozaladingiz, kirlarini yuvib, ovqatlarni pishirib. Rahmat. Hamma yo'q, Saromjon sarishda hech qanaqa ish yo'q. Haligi Rustamjon kerak edi. Xayr, Rustam akam, uydalar. Hozir chaqirib chiqaman. Hashamatni qara. Boshinga aylanib ketadi. Bechora Karimota. Bu holida hech ham ketgilar kelmagandi. Butun umri o'tgan edi bu yerda. Yangi uyda yarim yil yashamay bandalikni bajo keltiribdi. Ahmoq bola. Qariyalarni chirqiratib, gunohkor bo'lganingga yarasha bir og'iz ko'ngil so'rashga ham yaramading. Ha, qo'shni. Keling, ichkariga kiring. Bir yo'qlab qopsiz-da. Keling. Oning senga qo'shni bo'lib qoldimi, bolam? A? Bitta qo'shnichalik oqibating ham yo'q-ku. Hayyomayon turasan. Haftada bir marta xabar olay demaysan-a, o'g'il bo'lib. Assalomu alaykum. Aleyküm assalom. Yaşımsan bola? Rahmat. Bormaysan ama. Sog'indim ku. Endi dadamning gapidan so'ng borgim kelmaydi-da. Oq Fotihasini aytdi. Hali bir marta ham uyimga kelmadi. Kelmasa men ham bormayman. Gapim gap. Dadang sendan xavotir olib gapirgandi. Sen bola hali ham shuni tushunmading. Dadamni qarib miyasi aynigan. Qayoqdagi birovlarni deb o'z o'g'liga qarshi chiqib turibdi-ya. O'sha bechora qo'shni otaxon. 6 oy yashamay yangi uyda vafot etibdi. Ish qilib seni qirg'igan bo'lmasin deb o'tiribmiz bola. Men halol qilib oldim. Qarg'ish parg'ish urmaydi meni. Mana ko'rasiz. Tavba de. Tavba de bolam. Ha bo'pti. O'zi nimaga chiqdingiz? Yana pul kerakmi? 3 kundan beri chiroq, gazdan kelaverib qarzim bor deb charchatib yuborishdi. Shu soliqlarni to'lab kelgin bolam. Keyin uning ustiga kun ham sovidi, uylar muzlab ketdi. Bilasan, sovuqdan oyoqlarim og'riydi.
Dertimi senga aytmasam kimga aytaman bolam? Qiziqsizlar-a oyi. Dadamga men sotib olgan uy harom. Puli halol ekan-da. Rustam aka. Onaginam. Uyimiz boshqa-boshqa bo'lsa, undan keyin chol kampirni pensiya pulinglar bor. Qadib menga oslayvermay, pensiyani bosib yotavermasdan ani ishlatinglar. O'zingizlarniki halol. Uyim harom bo'lsa, demak puli ham harom. Bola, sendan hech pul so'ramasdim. Pechkamiz kuyib qolgandi. Zarar bo'lib qolgani uchun chiqdim. Shuncha pulim bo'lib turib, pulim yo'q deyishga uyalmaysanmi? Ikkita o'g'lim xorijda o'qisa, ularga kim pul jo'natadi? Menmi? Bo'pti oyi, xafa bo'lmang. Bir simon pulim yo'q. Bu yıl ham kış soğuk keladi şekilli. Halitdan zillat yaptı ya. Aksiga olib pechga ham kuyib qoldi. Senga aytgandim-ku onasi. Endi o'g'ling avvalki Rustam emas. Boylik uni ko'zini ko'r qilib qo'ygan. O'g'lim ishga ketib qolgan ekan. Bo'lmasa pul berardi. Nima qilasan? O'zingni ham, meni ham aldab. Siz ham noto'g'ri qildingiz-da. O'g'lini rozi qilgan bo'lsa bo'ldi-da. Nimaga? Siz uni uyiga kirmaysiz. Xuddi uyida ilon chiqqandek. Ha. Men uchun ilon chiqqan. Men birovni norozi qilib olingan uyga qadam bosmayman. Meni gapim shu. Dadasi. Ya nima dadasi? Bo'ldi. Endi undan pul so'rab borma. O'zimiz yeplaymiz. Lekin meni ham unikiga borishga majbur qilma. O'g'ling oqibatni unutgan bo'lsa, mana men unutganim yo'q. O'g'ling ishonmasa ham-chi? Men qarg'ishga ishonaman onasi. Keyingi paytda mana shu o'g'lingni menga bosar tusarini bilmay qolgani yoqmayapti. Qachondir ko'zi ochiladi. Lekin unda kech bo'lmasa bo'ldi. Mayli, diliz og'rimasin. O'rtamizda qolsin, bosh omon bo'lsin. Nima bo'lganda ham bo'lamiz. Men bozorga borib, onamdan qolgan tillalarni sotib kelaman.
Soliqlarni to'lashimiz kerak. Darroq aytaman. Ey Xudoyim. Dilim og'rimadi. Yolg'izimni panohingda asragin. Nima bo'lganda ham dog'ini ko'rsatmagin. Bo'ldi aka, shu yakshanba sekin yangi holimga kelaverasiz. Ha, topdingiz. Ham tug'ilgan kunim. Ham xoli to'yini birga o'tkazmoqchiman. Ha, Xudoga shukr. Sizni duolaringiz bilan bitkazib oldim. Rahmat aka. Qadam ranjida qilsangiz, shuni o'zi ham katta sovg'a. Kutaman. Hozir gaplashgan akamiz shaharning eng katta boylaridan. Qara. Bir og'iz taklifimga albatta boraman dedi-ya. Ko'rding meringni obro'sini. Ziyofatga pulni qayerdan olasiz? Oyim bilan dadamlarni dorisiga, soliqlarga pul topolmagandingiz-ku? Ey, hozir mana deb pul olib chiqib bersam, hali unga, hali bunga deb pul so'rab chiqa berishadi. Nafaqa pullarga tegmasam, xohlagancha yashayapti. Menga ham tegishmasin bo'ldi. Ularni nafaqa puli nima ham bo'lardi? Siz bir kunda topadigan pulingizni ular bir oy kutib o'tirishadi. Boya xabargan chiqqandim. Ro'zg'orlari ham tugagan. Hatto oyjon televizorlarni sotib, soliqlarga to'labdilar. Yaxshi ham, meni ota-onam emas. Siz ota-onangiz. Ularni sizdan boshqa yana kimlari bor? Sizni tanimay qolyapman. Namuncha bunchalik o'zgarib ketdingiz? Namuncha deysan? Chunki dadam bo'yini olganimni ko'ra olmaydi. Chunki o'zi ikki dunyoda ham buna qo'y qura olmaydi. Qura olmaganiga mendan alamini olyapti. Bu nima degansiz, Rustam aka? Siz hali dadajon ko'ra olmayapti deb yuribsizmi? Unda nega dadam biror marta uyimga kelmadi? Nima buni sababini o'zingiz o'ylab ko'rmadingizmi? Sizga yetib bormayaptimi? Yetib keldi. Chunki dadam o'zini bunaqa uy qurishga iloji yetmaganidan uyalyapti. Dadasi, men sizning bemehrligingizdan qo'rqayapman. Biz ham o'g'illar o'stiryapmiz. Qaytar dunyo bu Rustam aka qo'rqing. Qo'rqing o'zingizga qaytishidan. Ey, o'chir ovozingni kampirlarga o'xshamay. Men bolalarimni kechirsaga zoriqtirmay katta qilyapman. Ular ham men qarganda shunday boqishadi. Siz ota-onangiz ham sizni shunaqa katta qilishgan. Lekin sizda nima qaytyapti? Sabrimni sinama, Sabriya. Joningga tegib ketding. Qachon qarasa men ishimga qarshi chiqasan. Ko'p asabimga tegmasdan. Bo'ladigan ziyofatga tayyorgarligingni ko'r. Sabr bergin menga, Xudoyim. Ha, oyog'ing og'riyaptimi, onasi? Ha, ba'zan tortishib qoladi, o'tib ketdi. Ey, assalomu alaykum. Ha, chola kampir qayoqqa yo'l oldinglar? Va alaykum assalom. Dadasi? Ana, o'g'lingiz o'zi ham kelib qoldi. Bolam, biz bilan borasanmi? Yo'q, uyga borsam yo'q ekan sizlar. Kelinglar, bir ikki so'm tashlab keting deganda. Mana. Nima?
mehir akıbatlı kelin esinge saladigan derecege ettiğimi. Pulin kerekmez. Pulin uzunge silah. Eğer vaktin bulsa yür. Bugün babanın olgen künye de ziyaret kelemiz. Benim işim ko, vaktim yok. Olin. Ötkenlerini ziyaret kılıp duruş gerek bana. Yani uzun iblesen. Bopta, yaxshi borib kelinglar. Bay. Ha, bolasi tushma ko'ra. Hech odam bo'lmadi, bo'lmadi-da bu. Siz ham qiziqsiz, ha? Pul berganda olavermaysizmi? O'zi dorilarimizga yetmayapti-ku. Yur. 5-6 kunga yetadigan dorilarimizni olib turamiz. Pensiya chiqqandan keyin qolganlarini olaveramiz. Qani yur onasi. Yur. Sabriya. Osh tayyormi? 10 daqiqada ochaman. Munchi miladin? Boydan beri 10 daqiqa, 10 daqiqa deysan. Nima? Yo birontasini kutyapsanmi? Ha. Dadajon bilan Oyjonni. Ular kelishmadi. Siz ham chaqirmadingiz birog'iz. Nima, sen hali ularga mehribon bo'lib qoldingmi? Agar bilsang, o'sha dadajon deyotganing meni uyimga bir qadam ham bosmadi. Hazar qilgan mendan. Rustam aka mas bo'lib qopsiz. Nimalar deyotganingizni bilasizmi? Hammasman. Chunki uyimga hamma keldi. Faqat dadam kelmadi. Nega kelmadi? Nima men shunchalik jirkanchmanmi? Men dang'illama uy qursam-u kimlarnidir norozi qilding deb dadam kelmasa. Bu uyning nomi nimaligini bilasanmi? Ota kelmagan uy. Ha. Ota kelmagan uy. O'g'li tirik bo'la turib, otasi kelmagan uy. Bo'ldi qiling. Boring. Chaqirishyapti. Unda kayfiyatimni buzmagin shu bugun. Tezlashtir oshingni. Kelar xudbin bo'lib qolishi xayolimning ko'chasiga ham kelmabdi. U tug'ilganida olamlarga sig'may ketgandim. Kichkina hovlimizda katta to'y bo'lgan edi. Bechora sadoqat. Onada o'g'li chaqirmaganiga ko'ngli og'riyapti. Kechadan beri ko'zi eshikda. Bolam kirib qoladi deb. Multillab o'tirgandi. Axir taqdirga tan berib, endi alamini ko'z yoshdan olyapti. Onada, ona. Bugun ota-onasi kirmagan uyga begonalarni yig'ib olib mehmon qilyapti. Ey bemehr bola ya, beni çakırmasan ham onayını çakırsan olardı ki.
İnsan bolası uz ota-onasidan ham shunchalik uyalib nafratlanadimi? Ish qilib o'g'illaringdan qaytmasin da bolam. Ammo loqil yolg'ondan bo'lsa ham dada, oyi chiqing. Yangi uyimda mehmon bo'lib meni duo qiling deb chaqirma deya. Bo'ldi endi onasi. Ertalabdan beri yig'laysan. Seni ko'ribchi, meni yuraklarim ezilib tamam bo'ldi. Nima qilasan u yerda aroq ichib, o'yin kulgi qiladiganlar orasida? Biz tengilar bo'lmasa u yerda. Qo'y siqilma. Tag'il bir dardga chalinib qolmagin, xudo asrasin. Bir kun o'g'limizga insof kirib qolar. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Oyjon, dadajon. Mana sizlarga issiqini osh olib keldim. Yeb olinglar. O'g'ri bo'lmang, bolam. Boya berib ketgan suyuq ovqatlaringiz, somsalaringiz turibdi-ana. Voy. Oyjon, nega ko'zlaringiz qizargan? Yig'ladingizmi? Ne voy? Yo'q, nimaga yig'layman, bolam? Nimaga yig'layman? Shundoq quvonchli kunda yig'laymanmi? Robba rosa, bundan 40 yil oldin bolajonimni dunyoga keltirgan kunim-ku bugun. Iloyo umr uzoq bo'lsin. Ana shuning uchun sizlarni olib chiqib ketgani keldim. Axir bugun sizning ham bayramingiz-ku. Dadam rahmatli biz bolalarni har birimizni tug'ilgan kunimizda rahmatli onajonimga gul berardilar. Ha. Onasi, bugun seni ham bayraming derdilar. Ha, qudalarim ajoyib insonlar edi. Ilohim, joylari jannatda bo'lsin. Ilohim. Qani, yura qolinglar. Chiqib o'g'lingizni tabriklab kelasizlar. O'zlari chiqolmadilar. Menga chaqirib chiq, ota-onamni olib chiq deb yubordilar. Rostami? Voy, voy bolasi shmagura. Shu gapni aytish uchun shuncha kutirish shartmidi? Dadasi bizga syurpriz qilmoqchi bo'lgan shekilli. Hey, dadasi, turing, turing, kiyining. Oğlumuz bizni kutayotgan ekan. Men sal charchab turibman, onasi. O'zing chiqib kela qol. Bo'lmasa, men g'ir yetib chiqib, bolamni bag'rimga bosaman, sovg'amni berib, tezda qaytib chiqaman. Xo'p, bora qol. Voy, voy, menga qarang. Mehmonlarni oldiga bunaqa chiqsam, yaxshi bo'lmasa? Yeling, anu, hay-hay ko'ylaklarimni kiyishimga qarashvaring, yordam bering. Xo'p bo'ladi, dadajon. Xo'p. Yaxshi o'tiring, dadajon. Yuring. Voy oyjon, o'g'li telefon qilib qoldilar. Men uyga chiqib tura qolay unda. Xo'p, xo'p, siz chiqavering. Unda men o'zim boraman. Hep bechora kampirim. Ish qilib dil xufton bo'lib qaytmasin-da. Kelinim bechora uni ahvolini sezib, o'g'limni tilidan yolg'on gapirib olib chiqib ketdi. Voy, voy, voy bolam-a. Voy bolam-ey. Voy. Ye. Bolam, sekira ochmaysan eshikni. Oyi, siz bu yerda nima qilyapsiz? Voy, bolam, seni tabriklagani chiqdim. O'rtoqlaringni oldida tabriklab, yuragimdagi gaplarimni aytsam, ota-ona duosi ijobat bo'ladi, bolam. Sizni tabrigingizni eshitaman deb kimni ko'zi uchib turibdi? Ona, esiz joydami? Otam mendan xazar qilib kelmadi. Siz dardimni yangilagani keldingizmi? Bo'ldi. Menga ota-ona kerakmas.
Meni hiç kimim yok. Bunday deyma bolam. Dadayning o'rniga ham men keldim. Dadang ham tabriklab yubordi. Lekin o'zi kelmadi. O'g'lini tabriklashga kelmadi. Chunki bu uy otamni rayiga qarshi olingan. Ya'ni qarg'ish tekkan. Shundaymi? Mayli bolam. Umring uzoq bo'lsin. Buni otang bilan birga senga olgandik. Salomat bo'l bolam. Sabriya, tortni chiroyli qilib tortgin. Hademe mehmonlar turib qolishadi. Tupurdim tortingizga ham. Mehmonlaringizga ham. Kerak bo'lsa, tortingizni o'zingiz tortib oling. Sabriya! Sabriya dedim. Yana bir bor xush kelibsizlar mehmonlar. Oyjon. Oyjon. Oyjon yig'lamang iltimos. Ahmo o'g'lingizni kechiring oyjon. Ayb mendan o'tdi. Mehmondorchilikka rosa chiqingiz kelayotganini ko'rib, sizni olib chiqib ketgandim oyjon. Ammo uni bunaqa itlik qilish xayolimga ham kelmagandi. Oyjon. Jon oyjon kechiring. Bizlarni kechiring oyjon. Oyjon. Hozir o'g'lingiz mast holatda. Hali o'ziga kelsa kechirim so'raydilar. Oyjon. Oyjon. Beozor. Onang bechorani shuncha yig'latganing uchun sendan rozimasman Rustam. Aslo rozimasman. Dadajon, voy, dadajon nima bo'ldi? Oyjon, dadam nimasalar qochdi? Dadajon, dadasi. Voy, endi nima qilaman? Tez yordam chaqiring. Dadasi. Ko'zingizni oching. Alo. Meni tashlab ketmang. Ko'zingizni oching, jon dadasi. Alo. Voy, Rustam aka, namuncha telefonni ko'tarishingiz qiyin? Albatta, qayoqqa yo'q bo'lib qolding. Ha? Qayerdasan? Dadajon mazalari yo'q. Hozir shifoxonadamiz. Xo'p. Dadangiz reanimatsiyadalar, tez yetib keling. Ezing joydami? Shunaqa aziz mehmonlarni tashlab qanday boraman? Ayting. Otamni tobi qochib qoldi deb ayting. Voya nima dedim? Shunaqa hurmatli odamlarga turinglar, ketinglar deya olmayman-ku. Chol baqivat. Kimga balo ham urmaydi. Sen tez qaytib kel, mehmonlarga qara. Shifoxonada onam qolsin. Sendek o'g'ilga. Oyjon, siqilmang. Yaxshi bo'lib qoladilar. Ilohim, yetganingiz kelsin. Boy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Cholim tuzingmilar? Vaqtida yetkazib kelibsizlar. Qon bosimi oshib ketib, hushlaridan ketganlar. Yurak xuruji o'tib ketdi. Xavotirga o'rin yo'q. Ota ancha baquvvat ekanlar. Faqat bu yog'iga u kishiga xotirjamlik kerak bo'ladi. Xafa bo'lish ham, qattiq xursand bo'lish ham mumkin emas. Me'yorga rioya qilsalar, xudo xolasa uzoq umr ko'radilar. Rahmat doktor, xudoga shukr, baraka toping, umringiz uzoq bo'lsin. Cholimni
Kırıp görsem bo'ladi mi? Ertaga palataga olamiz. Shunda ko'rasiz. Hozir bo'lmaydi. Rahmat sizga. Rahmat. Xo'p, salomat bo'linglar. Voy, oyjon, siqilmang. Mana aytishdi-ku, hammasi yaxshi ekan, oyjon. Iltimos, oyjon, yig'lamang. Menga qaray. Siz uyga bora qoling. Yana o'g'limdan gap eshitib o'tirmang. Mehmonlariga qaray. Men o'zim qolaveraman bu yerda. Yo'q, oyjon. Men sizlarga ko'proq kerakman. Dori-darmo kerak bo'lib qolar. Mehmonlar bilan ishim yo'q. Yig'lamay oyjon. Hammasi yaxshi bo'ladi oyjon. La'nat xotin. Mehmonlarimni oxirigacha kutishga kelmadi-ya. To'rtam tortilmadi. Ming la'nat sendek xotinga. Hammalari qanchalik meni hurmat qilishadi. Katta-katta sovg'alar, dollarlar berishdi. Charchadim. O Sabri, qayg'ordasan? Oshxonadamisan? Ah. Xaf ortda qolibdi oyijon. Dadajon bir ikki kunda ko'rmagandek bo'lib, uyga qaytadilar-a, xudo xolasa. Infarktmi deb qo'rqib ketdim men. Doktor aytdi-ku, qon bosimlari oshib ketgan. Yuraklari sanchib hushidan ketib qolganlar. Oldiga kiritisharmikan? Ertaga palataga olishsa kiramiz. Oyjon. Uyga borib, u bu narsa olib kelay-a men. Qorningiz ham ochib ketgandir-a? O'lingizam mehmonlar ketgan bo'lsa kerak. Balki birga kelarmiz, oyijon. Ehtiyot bo'lib borib keling. Bugun uyingizdagi ishlaringiz ham yetarli. Ertaga birga kelarsizlar. Siz ham ketsangiz bo'lardi. Meni qorin to'q. Siz xotir oling. Boring, yaxshi yetib oling. Yaxshi o'tiring. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Tuzukmi? Bo'lamba. Bo'la. Tuzukmisan?
ancha yaxshi bo'lib qoldingmi? Bolam tuzaymisan? Ancha yaxshiman, oyi. Yana ham o'g'lingizni xudo asrabdi, oyijon. Ular meni oshxonaga qidirib boribdilar. Keyin o'sha yerda uxlab qoptilar. Agar mehmonxonada uxlab qolganlarida omon qolmas ekanlar. Yaxshi ham o't o'chiruvchilar qo'shnilarni uyga o'tmasdan o'chirishga ulgurishibdi. Ko'rgan kechirganing shu bo'lsin, bolam. Omon qolganingga ming shukr. Og'riqlaring ancha bosildimi, bolam? Birinchi kunlar ahvoling juda og'ir edi. Xudoyim seni bizga bir qaytarib berdi. Tanamdagi og'riqni his qilmayapman. Ammo qalbimdagi og'riq bosilmayapti. Yo'q, bolam. Dadajon. Sizni so'rayapti. Rabbi o'g'lim. Shu yerdami bolajonim? Men ahmoq. Ko'zini boylik mansab qo'rqirgan bolangizni kechiring dedi. Bolam, biz seni kechirganmiz. O'zingni qiynama. Siz haq ekansiz. Birovni norozi bo'lgani birovga yoqmas ekan. Agar o'sha payt gapingizga quloq solsam, uyim kuymasdi. Uyimni meni manmanligim kuydirdi. Hech qisi yo'q, bola. Muhim o'zing omon qolding. Ota qadam bosmagan uy bexosiyat bo'larkan, dadajon. Ko'zim ko'r ekan, meni ahmoq o'g'lingizni kechiring. Xatoingni anglaganing yaxshi, bolam. Yonib ketgan uyingni o'ylama. O'zim bosh bo'lib uyini boshqatdan qurib ko'tarib beraman. Yo'q, dedi. Agar rozi bo'lsangiz, o'zimizni oddiygina uyimizda hammamiz birga yashaylik. Uy seniki, bolam. Nega ruxsat so'raysan? Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa. Ey Allohim, o'zingga shukr, qaytarganingga shukr. Bolajonim o'zimmi? Mana azizlarim, voqeani tomosha qildingiz. Shaxsan men bu novellani ota qadam bosmagan uy deb nomlagan bo'lardim. Yo'q. Rustam qurgan uyga qobil ota qadam bosmagani uchun emas. Faqat shu sababli emas. To'g'ri, shu sabab ham bor. Ammo Rustam qurgan yangi uyga uning ko'ngliga nafaqat otasi qadam bosmay qo'ydi. Balki shukronalik va qanoat tuyg'usi ham qadam bosmadi. Agar Rustamda bu tuyg'ular, bu fazilat bo'lganida ota-onasining uyini obod qilgan, kichikroq bo'lsa ham shu ota uy bilan qanoat qilgan, shuning evaziga boshiga shuncha muammolar tushmagan bo'lardi. Ammo buning uchun u qanoat qilishi kerak edi. Afsuski, buni Rustam kech tushundi. U hashamga va manmanlikka berilishi bilan uning faqat uyini emas, ko'nglini ham odamiylik, shukronalik tark etdi. Shukronalik yo'q joyga farishtalar ham qadam bosmaydi. Bu mening gapim emas. Ming yillik xalqning hikmati. Bu gaplarimdan biror mistika izlash kerak emas. Men shunchaki
qanoat tark etgan ko'ngilni mehr ham, shafqat ham, fayz ham, xotirjamlik ham tark etishini ishora qilyapman xolos. Meni Rustam shuncha hashamga sarflaganlarini ota-onasining sog'lig'iga, ota uyini obod qilishga sarflaganida hozir qanday vaziyatda bo'lardi deb o'ylayman. Javobini esa o'zlaringiz bilasizlar. Men uni qaytarib o'tirmay. Shunday azizlarim, saboq olmaganlarga hayotning o'zi saboq beradi. Hammamizga shukronalik va qanoat tilab bugungi dasturimizni yakunlaymiz. Kelgusi dasturimizda yana hammamiz sog'-omon yuzlashaylik. Yaratgan hammamizni o'z panohida asrasin.